Assalomu alaykum. Shashlik bormi? Bor aka. Menga bitta qo'y. Menga ikkita tovuq. Bo'ldi, yes qilamiz. Aka, mana aytgan qo'yingiz. Jinnimisiz? Singlim, mana siz aytgan ikkita tovuq. Jinnimisan? Men senga shashlik aytganman. Aytgan narsalarni olib kelyapman-da. Bo'pti, hozir shashlik aytib qo'yaman. Sezar olib kel. Menga Napoleon. Akajonim, so'raganingizdek Sezar bilan Napoleon. Aka, shashlik bo'lib qoldimi? Bo'p qoldi aka, bo'p qoldi. Hozir 5 minutda chiqadi aka. 5 barmoq olib kel bizga. Mana. Uzr.